Oyna tushiradigan bo'lsa. Mana deydi. Tushiringiz. Ha, hop. Salobkani bosib olsam bo'lmaydimi? Manga qaragin voy. Ha. Odam kelibdi-ku, ko'rmishsan. Yo, odamga yo'li nima bor bu trotuar? Yorib tashlaman, manga qaragin. Aka, o'zi bitta telefon bilan masalangizni hal qilib qo'yaman, urib yuboraman deyman-u. Temitdi-manda, Chaqir, temitdi. bo'yingni chaqir. Qo'y qayda? Ya chaqir, o'yi so'raman. Bo'l. Ha, shu kirganingda дом shuni orasida turibmiz. Ko'pchilik aytganman o'zi bu bola turishimni qarab chum chigirtka. Tezroq kel. Odam sharmanda qilasizlar. Ishkili kelisizlarmi? Mana hali kimlarga telefon qilib tashibdi voy. Yorib yuboramiz o'zlari mashina. Ha, xo'p. Kelib qolisharkanmi? Bilmadim. Senikilar hali kelgani yo'q. Menikilar endi zaldan chiqyapti. Ya hayronman, kelishganda hal qilib qo'ya qoladi ular. Voy. Tez tez suv ular. Mazangizni qochirib qo'yaman. Ha, kelishsin, gaplashamiz. Tohir taniysizmi? Qaysi Tohir? Kachoq qani Chumchuq mahallada. Nima ma'no qiladi? Odilni taniysan? Qaysi Odil? Odil aka tishqonchi. Sen o'zi normalniy odamlarni tanimaysan. Said akani taniysizmi? A klassi yorgan. Yo, bismillah. Ha, Yo, oyog'im uxlab qoldi, qo'llarim. kel sanab turaman. Bir, ikki, uch. Soat necha bo'ldi? Soat 11dan o'tdi. Oshnalarga keladimi? Kelmaydimi? Hayronman, kelmibdi-ku. Bir marta bundan murosa qilib qo'ya qolaylik, ko'cha-ko'da yuramiz-ku. Mayli, kechirib qo'ya qoldim. Bo'pti, o'zing ehtiyot qil. Damasdan kichkina ko'rindim shekilli. Boshqa. Bo'pti. Manga qara, o't tashlab qo'ya olmaysan. Tushunmadim. Ma o'zingizdan oshna yasab oldingizmi?